Bundan 100 yil oldin, 1918-yilning aynan shu paytida, qahraton qish yaqinlashayotgan bir paytda birinchi jahon urushi yakun topgan. Bu xalqaro qonli mojaroni qanchalik eslaymiz, uning ahamiyatini bilamizmi? Bu mojaroda xususan Qo'shma Shtatlar ham qatnashgan. Kech bo'lsa-da unga kirgan va o'ziga xos ta'sir qila olgan. Yevropa davlatlari 20-asr boshidagi 4 yillik qonli urushni xotirlamoqda. Ko'plab oilalarning ajdodlari nobud bo'lgan davr. Urush dunyoni o'zgartirgan, global ta'siri hozirgacha namoyon. Aqshunga kech kirgan dedi tahlilchilar, biroq salmoqli rol o'ynagan. 1918-yilning 26-sentyabridagi jang masalan, Amerika armiyasi tarixidagi eng talofatlisi hisoblanadi. Unga general Jon Pershing qo'mondonlik qilgan. Fransiyaning Argon shahridagi ochiq muzeyda o'sha davr sahnalashtirilib, aktyorlar harbiylar rolini o'ynaydi. Birinchi jahon urushida 116 ming amerikalik halok bo'lgan. Ularning 14 ming nafari Fransiyadagi Meuse Argon qabristoniga ko'milgan. Amerikaliklar mozori. U davrgacha AQSh xorijiy urushlarga katta qo'shin yubormagan edi. 1918-yil oxirida Fransiyada qariyb 2 million amerikalik askar bo'lgan. Shuncha odami qurbon bo'lsa-da, Amerika urushdan keyin Yevropa xavfsizligiga uncha aralashmagan dedi tarixchi William Philpott. Oradan ancha yillar o'tib, Yevropa tinchiy olmagach, xususan Fransiya va Germaniya til topisha olmas ekan, Amerika moliyasi muhim omilga aylangan. AQShning xalqaro maydondagi roli kuchayishida bu ahamiyatga molik faktor. 1939-yilda 2-chi jahon urushi boshlandi va unda ham AQSh o'z harbiy qudratini namoyish etdi. Fashizm va natsizmni AQShsiz yengib bo'lmas edi va yana bir fakt shuki, bu urushdan keyin Amerika Yevropada qoldi, ketmadi. Sharqiy blokka qarshi eng yirik kuch sifatida turib berdi. Bugunining harbiy qudrati shaklan o'zgargan, lekin uning roli hamon beqiyos. U global kuch va dunyoning asosiy politsiyachisi. Boshqa ekspertlar nazarida Amerika jahon tinchligi qo'riqchisi degan maqomni boy bermoqda. Amerika xalqi 100 yil oldingi urush haqida uncha bilmas va uni xotirlamas. Biroq Yevropa mozorlarida dafn etilgan o'nlab ming amerikaliklar behuda jon bermagan dedi professor Philpott.